Assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlar. Madaniyat va ma'rifat telekanalida onlayn repetitor ko'rsatuvi. Bugun ham sizlar bilan bilimlarimizni test mashg'ulotlarini bajarish orqali mustahkamlaymiz. Bugungi test savollarini e'tiboringizga havola etishdan oldin, o'tgan sonda uyga vazifa kunda berilgan test savollarining javoblarini tekshirib olsak. Marhamat. Qaysi gapda orttirma nisbatidagi yasama fe'l qatnashgan? U behuda so'zlarni haddan ortiq ko'p gapirdi. Keyin dasturxonni yig'ishtirayotgan ayoliga ham o'shqirdi. Maydonda ot o'ynatayotgan ikki chavandoz ko'rindi. Ariqchalarda tip-tiniq suvlar shildirab oqib yotardi. To'g'ri javob D. Maydonda ot o'ynatayotgan ikki chavandoz ko'rindi. Qaysi zamon qo'shimchasidan keyin 3-chi shaxsda shaxsson qo'shimchasi qo'shilmaydi? B. ib Y. ay Yotib, ayotib, y, ay. Moqda, ajak. Yap, y, ay. To'g'ri javob D. Moqda, ajak. Qaysi gapda ir qo'shimchasi bilan hosil qilingan orttirma nisbatidagi fe'l qatnashgan? O'ta qat'iylik bilan keskin va uzoq gapirdi. Yolg'on, yolg'on deb baqirdi. Ishni bitirmoqqa kifoyat yaxshi. Choponiga cho'nqayib o'tirdi. To'g'ri javob D. Ishni bitirmoqqa kifoyat yaxshi. Qadrli tomoshabinlar, bugun sizlar bilan fe'l mavzusi doirasida fe'lning modal shakllari to'g'risida fikrlashamiz. Demak, e'tibor bering. Fe'lda shunday lug'aviy shakl yasovchi qo'shimchalar borki, ular fe'l asoslariga qo'shilib, harakatning miqdoriy tavsifini bildiradi. Uning davomiyligini, takrorligi hamda kuchsizligi kabi modal ma'nolarini ifodalaydi. Bunga quyidagi qo'shimchalar kiradi. E'tibor bering. La qo'shimchasi. La qo'shimchasi fe'lning modal shaklini hosil qiluvchi qo'shimcha hisoblanadi. Ushbu qo'shimcha fe'l asoslariga qo'shilib, takroriylik ma'nosini bildiradi. Masalan, e'tibor bering. Ishqala Quvla. Ushbu o'rinda siz fe'l yasovchi la qo'shimchasi bilan lug'aviy shakl yasovchi la qo'shimchasini bir-biridan farqlashingiz zarurdir. Ya'ni ushbu o'rinda la qo'shimchasi fe'l asosiga qo'shilganda u so'z yasovchi bo'lib kelmaydi, chunki hech qachon fe'ldan fe'l yasalmaydi. Ushbu o'rinda demak ishqa so'zi bu fe'l va unga qo'shilgan la qo'shimchasi bu lug'aviy shakl yasovchi qo'shimchadir. Quv so'zi ham fe'l asosli va unga qo'shilgan la qo'shimchasi ham demak bu lug'aviy shakl yasovchi qo'shimchadir. Bu o'rinda aynan mana shu so'zlar tarkibida la qo'shimchasi fe'l yasovchi bo'la olmaydi. Keyingi qo'shimchamiz bu gila qo'shimchasi va uning shakllari. Gila qo'shimchasining g'ila shakli mavjud, qilla shakli mavjud va kila shakli mavjud. Albatta bu asosning qaysi tovush bilan tugashiga bog'liq. Asos qaysi tovush bilan tugasa, mana shu tovush bilan boshlanuvchi qo'shimcha qo'shilishi zarurdir. Ushbu qo'shimchalar fe'l asoslariga qo'shilganda harakatning davomligini, takroriyligi ma'nolarini bildiradi. Masalan, e'tibor bering, turtkilar so'zi. Aynan turtkilar so'zi, demak,
mana shu qo'shimchalar bilan hosil bo'lgan, demak, so'zga nisbatan qo'llaniladi. Keyingi qo'shimchalarimizga e'tibor bering. Demak, imsira yoki misra yoki imqira degan qo'shimchamiz ham bordir. Ushbu o'rinda e'tibor qarating. Demak, mana shu qo'shimchalar bilan hosil bo'lgan so'zlarga e'tibor qaratamiz. Masalan, oqarinqira. Oqarinqira so'zi. Ushbu so'zda demak asosi bu oqarmoq so'zi, ya'ni fe'l so'z turkumi va unga qo'shilgan demak inqira qo'shimchasi bu yerda lug'aviy shakl yasovchi qo'shimcha hisoblanadi. Yoki kulimsira so'ziga e'tibor bering. Aynan imsira qo'shimchasi bilan hosil bo'lgan. Bu yerda ham qo'shimcha demak fe'l asosiga qo'shilmoqda. Ya'ni asos fe'l so'z turkumida. Demak, biz ushbu qo'shimchalarni yasovchi qo'shimcha sifatida qabul qila olmaymiz. Bizda keyin yana bir qo'shimchamiz bor. Bu sh-ish qo'shimchasi hisoblanadi. E'tibor qarating. Ushbu qo'shimcha harakatning kuchsiz ekanligini bildiradi. Masalan, oqarishdi. Ya'ni bu yerda juda oppoq bo'lmadi, lekin oqarishdi degan ma'no yuziga keladi. Bu yerda oqarmoq ma'nosi, ya'ni rang tusga kirmoq ma'nosini bildiradi. Fe'lning ayrim modal shakllari o'ziga shakldosh, ya'ni amonim bo'lgan qo'shimchalarga egadir. Masalan, la qo'shimchasi opichla, cho'qila kabi so'zlarda fe'lning modal shaklini hosil qilsa, yog'la, moyla kabi so'zlarda fe'l yasovchi bo'lib keladi. Ga qo'shimchasiga e'tibor beramiz. Surga, chayqa kabi so'zlarda fe'lning modal shakli bo'lsa, ishga, buloqqa kabi qo'shimchalarda esa jo'nalish kelishiga qo'shimchasi hisoblanadi. Ufq oqarishdi. Ushbu gapda demak sh ish qo'shimchasi fe'lning modal shakli hisoblanadi. Bolalar kelishdi kabi birlikda esa birgalik nisbat qo'shimchasi. Maqsadim o'qishdir so'zida esa harakat nomi shaklidir. Ko'kish rang deganda esa sifatning ozaytirma darajasidir. Qadrli tomoshabinlar, mana sizlar bilan fe'lning modal shaklini o'rgandik va u bilan bog'liq bo'lgan amonim, ya'ni shakldosh qo'shimchalarni ham ko'rib chiqdik. Endi esa ushbu mavzuni test mashg'ulotlar orqali mustahkamlaymiz. Bizda fe'l mavzusiga oid bo'lgan birinchi savol. Nimani eksang, shuni o'rasam. Gapda qo'llangan fe'llarning munosabat shakllari miqdorini toping. Demak, e'tibor bering, fe'llarning munosabat shakllari. Bularga nimalar kiradi? Demak, zamon, mayl hamda shaxsson qo'shimchalaridir. Demak, zamon, mayl, shaxsson qo'shimchalari bizda fe'llarning demak munosabat shakllarini ifodalaydi. Biz hozir mana shu 3 ta qo'shimcha ishtirok etgan javobni aniqlashimiz kerak, ya'ni ularning sonini hisoblashimiz kerak. Keling, gap tarkibida ularning sonini hisoblaymiz. Nimani eksang? Gapning ushbu qismigacha bizda demak munosabat shakllari mavjud. Eksang fe'li tarkibida sa qo'shimchasi mavjud, bu mayl qo'shimchasi va ning qo'shimchasi mavjud, bu demak shaxsson qo'shimchasidir. Hozircha bizda demak 2 ta mana shunday fe'llarning munosabat shakllari mavjud ekan. Keyingisi o'rasan so'zi. O'rasan so'zida a qo'shimchasi bu zamon qo'shimchasi va san qo'shimchasi bu shaxsson qo'shimchasidir. Demak, yana 2 ta fe'lning munosabat shakllari. Umumiy hisobda esa gap tarkibida demak 4 ta fe'lning munosabat shakllari mavjud ekan. Javoblarga e'tibor qaratamiz va bizda ana shunday javob mavjuddir. Birinchi savolimizning to'g'ri javobi E javobdir. Ikkinchi savolni o'qib eshittiraman. Qaysi gapda aniq nisbat ma'nosiga ega bo'lgan fe'l qo'llangan? Demak, biz gaplar tarkibidan aniq nisbatdagi fe'lni aniqlashimiz kerak. Keling, javoblarga e'tibor qaratamiz. Allaqayda bulbullar to'lib toshib kuylamoqda. Ushbu gap tarkibida demak bizda fe'l bu to'lib toshib kuylamoqda so'zlari. Demak, to'lib toshib bu ravishdosh va kuylamoqda so'zi ham fe'ldir. To'lib toshib so'zi ham bizda aniq nisbatda turibdi va kuylamoqda so'zi ham demak aniq nisbatda. Ular tarkibida boshqa nisbat qo'shimchalari mavjud emas. Biz hozircha A javobni qoldiramiz. Keyingi B javobga e'tibor qaratamiz. Mehmonlar qorovulning xohishi bilan ichkariga kirishdi. Ushbu gapda bizda demak kirishdi so'zi fe'l hisoblanadi. Va unga e'tibor bering, tarkibidagi ish qo'shimchasi bu birgalik nisbat qo'shimchasidir.
birgalik nisbat qo'shimchasi. Shuning uchun biz B javobni olib tashlaymiz. D javob. Yigit otasini hovlining chekkasidagi zax uyga ko'chirdi. Ushbu gapda bizda demak fe'l bu ko'chirdi so'zi. Ko'chirdi so'zining tarkibidagi ir qo'shimchasi bu orttirma nisbat qo'shimchasidir. Orttirma nisbat. Demak, e'tibor berganingizdek, ushbu o'rinda orttirma nisbat qo'shimchasi aniqlandi va bu o'rinda biz D javobni noto'g'ri javob sifatida olib tashlaymiz. So'nggi E javob. Halima juda ozoda kiyinadi. Ushbu gapda bizda fe'l kiyinadi so'zi va uning tarkibidagi in qo'shimchasi bu o'zlik nisbat qo'shimchasidir. O'zlik nisbat qo'shimchasi va biz shuning uchun ham E javobni ham noto'g'ri javob sifatida olib tashlaymiz. Yuqorida bizda to'g'ri javob aniqlangan edi. Demak, bizning ikkinchi savolimizning to'g'ri javobi A javobdir. Bizda 3-chi savol. Odobli va adolatli insonning qalami baxt-saodat uchun xizmat qilgan odamlarni zavqlantiradi. Ularni yaqinlashtiradi, do'stlikni mustahkamlaydi. Gapdagi sodda yasama fe'llar qaysi turkumlardan yasalgan? Demak, e'tibor bering, bizda sodda yasama fe'llarini aniqlashimiz kerak ekanligi so'ralmoqda va ularning asoslari qaysi so'z turkumida ekanligini aniqlashimiz kerak ekanligi aytilmoqda. Demak, biz sizlar bilan sodda yasama fe'llarini aniqlab olishdan boshlaymiz. Odobli va adolatli insonning qalami baxt-saodat uchun xizmat qilgan odamlarni zavqlantiradi. Gapning birinchi qismigacha bizda ikkita yasama fe'l mavjud. Bular xizmat qilgan va zavqlantiradi fe'llaridir. Biz xizmat qilgan qo'shma fe'lni qabul qila olmaymiz, chunki bizdan sodda yasama fe'l so'ralmoqda. Ushbu o'rinda e'tibor bering, ya'ni asos va unga qo'shilgan, demak, so'z yasovchi qo'shimchadan iborat bo'lgan so'z so'ralmoqda. Biz ikkita mustaqil asosdan iborat bo'lgan qo'shma fe'llarni qabul qila olmaymiz. Zavqlantiradi so'zi esa bizda sodda yasama fe'ldir. Asosi zavq, ya'ni ot so'z turkumi va unga qo'shilgan lan qo'shimchasi bu yerda fe'l yasovchi qo'shimchadir. Ularni yaqinlashtiradi, do'stlikni mustahkamlaydi. Keyingisi bu yaqinlashtiradi so'zi. Yaqinlashtiradi so'zida asos bu yaqin so'zi, ya'ni sifat so'z turkumi. Va unga qo'shilgan lash qo'shimchasi bu fe'l yasovchi qo'shimcha hisoblanadi. Keyingisi bu mustahkamlaydi so'zi. Ushbu so'zning asosi mustahkam va unga qo'shilgan la qo'shimchasi fe'l yasovchi qo'shimcha. Mustahkam so'zning, demak, turkumi esa bu sifat hisoblanadi. Demak, biz sizlar bilan sodda yasama so'zlarni aniqlab oldik. Bular zavqlantiradi, yaqinlashtiradi hamda mustahkamlaydi so'zlar ekan va ushbu, demak, fe'llarning asosi ot va sifat, demak, so'z turkumlaridan iborat. Biz ularni belgilab olamiz. Bu birinchi hamda uchinchi fikrlar ekan. Javoblarga e'tibor qaratamiz va bizda ana shunday javob mavjud. Demak, uchinchi savolimizning to'g'ri javobi A javobdir. To'rtinchi savolga e'tibor qaratamiz. Qaysi gapning 3 o'rnida yasama fe'l qo'llangan? Demak, biz gaplar tarkibida 3ta yasama fe'l ishtirok etgan javobni aniqlashimiz kerak. Bu uchun esa javoblarga e'tibor qaratamiz. Demak, A javob. Bularning ichida bitta kattasi bor ekan, bizga yaqinlashmadi. Ushbu gap tarkibida bizda faqatgina bitta sodda yasama fe'l mavjud. Bu yaqinlashmadi so'zi. Yaqinlashmadi so'zining asosi yaqin va unga qo'shilgan lash qo'shimchasi fe'l yasovchi qo'shimcha hisoblanadi. Bizda hozircha A javobda faqat bitta shunday, demak, sodda yasama fe'l mavjud ekan. B javob. Shundan so'ng Tomaris qo'shin to'plab jangga otlandi. Ushbu gap tarkibida bizda ikkita sodda yasama fe'l mavjud. Bular birinchisi to'plab so'zi. Ushbu so'zning asosi to'p va unga qo'shilgan la qo'shimchasi fe'l yasovchi qo'shimchadir. Va keyingisi otlandi so'zi. Asosi ot va unga qo'shilgan, demak, lan qo'shimchasi fe'l yasovchi qo'shimcha hisoblanadi. Demak, bizda B javobda umumiy hisobda ikkita sodda yasama fe'llar mavjud ekan. D javobga e'tibor qaratamiz. Gapirganda ovozi xuddi xumning ichidan chiqqan kabi guldirab, jaranglab eshitiladi. Ushbu gap tarkibidagi birinchi sodda yasama fe'l bu gapirganda so'zi. Asosiy gap va unga qo'shilgan ir qo'shimchasi bu fe'l yasovchi qo'shimchadir. Keyingi bizda sodda yasama fe'l bu guldirab so'zi. Asosi bu yerda guld va unga qo'shilgan ira qo'shimchasi bu fe'l yasovchi qo'shimcha. Faqatgina asosida u tovushi bo'lganligi uchun, demak, bu yerda qo'shimchada tovush almashinishi hodisasi yuz bergan. Va bizda keyingi so'z bu jaranglab so'zi. Asosi jarang va unga qo'shilgan la qo'shimchasi bu fe'l yasovchi qo'shimcha hisoblanadi. Demak, umumiy hisobda bizda 3ta shunday sodda yasama fe'l
fe'llar mavjud ekan. Keyingi so'nggi e-javobga e'tibor qaratamiz. Qizlar o'zaro sekin suhbatlashib, bog'ni aylanishdi. Ushbu gap tarkibida bizda, demak, sodda yasama so'zlar bu birinchisi suhbatlashib so'zi. Suhbatlashib so'zining asosi suhbat va unga qo'shilgan, demak, lash qo'shimchasi fe'l yasovchi qo'shimchadir. Bizda gap tarkibida boshqa, demak, sodda yasama fe'l uchratmaymiz. Demak, javobda bitta ekan. Yuqorida savolda bizda 3 ta sodda yasama fe'l ishtirok etgan gap so'ralgan edi va biz ana shu javobni aniqladik. 4-chi savolimizning to'g'ri javobi D javobdir. Bizda so'nggi 5-chi savol. Qaysi gaplarda sodda yasama fe'llar qo'llangan? Demak, e'tibor bering, biz sodda yasama fe'llar qo'llangan gaplarni aniqlashimiz kerak. Bizda esa umumiy hisobda 4 ta mana shunday gaplar berilgan. Birinchi gapga e'tibor qaratamiz. Yuragim hayajondan guppillab urar edi. Birinchi gapda bizda, demak, sodda yasama fe'l mavjud. Bu guppillab so'zi. Asosi gup so'zi va unga qo'shgan illa qo'shimchasi bu fe'l yasovchi qo'shimcha hisoblanadi. Demak, biz birinchi gapni qabul qilamiz. Ikkinchi gap. Pastda odamni oqizadigan katta suv shovullab oqyapti. Ushbu gapda bizda sodda yasama fe'l bu shovullab so'zi. Ushbu so'zning asosi shov va unga qo'shgan illa qo'shimchasi bu fe'l yasovchi qo'shimcha hisoblanadi. Ya'ni taqlid so'zdan fe'l hosil bo'lgan. Biz ikkinchi gapni ham qabul qilamiz. Uchinchi. Hamma yoq jimjit, faqat pashcha g'ing'illaydi, bemor inqillaydi. Ushbu gap tarkibida, demak, bizda sodda yasama fe'l mavjud, bu g'ing'illaydi so'zi hamda ikkinchi fe'limiz bizda inqillaydi so'zi. G'ing'illaydi so'zining asosi bu g'ing va unga qo'shgan illa qo'shimchasi fe'l yasovchi qo'shimchadir. Bu yerda ham asos taqlid so'zga tegishli. Va demak, inqillaydi so'zda ham demak, asosi bu ing va unga qo'shilgan la qo'shimchasi bu fe'l yasovchi qo'shimchadir. Demak, bizda 3-chi gapda ham sodda yasama fe'llar mavjud ekan. 4-chi gapga e'tibor qaratamiz. Mahallamizdagi o'rtoqlarim ham otlarini lukkillatib kelib qoldilar. Ushbu gap tarkibida ham bizda sodda yasama fe'l mavjud. Bu lukkillatib so'zi. Ushbu so'zning asosi luk so'zi va unga qo'shgan illa qo'shimchasi bu fe'l yasovchi qo'shimchadir. Qadrli tomoshabinlar, demak, biz 4-chi gapni ham qabul qildik. E'tibor berganingizdek, 4 ta gaplarda ham sodda yasama fe'llar mavjud ekan va ularning barchasining asosi taqlid so'zlarga tegishli va ular barchasi illa qo'shimchasi orqali fe'l hosil qilingan. Demak, biz 1-chi, 2-chi, 3-chi va 4-chi gaplarni qabul qildik va bizda ana shunday javob mavjud. 5-chi savolimizning to'g'ri javobi A javobdir. Quyidagi gaplardan to'liqsiz fe'llarni toping. Shoh erur, xalqni adolat ila boshqarmog'i lozim. Bugun u sizni yo'qlab kelgan ekan. Mavlono shayx ulug' kishi bo'lgan emishlar. Bu xabardan yiroq qolgan emas. 15-chi asr adabiy muhiti adabiyot ruhi ila to'yingan edi. Qadrli tomoshabinlar, hozir ham e'tiboringizga uyga vazifa ruhini uchun bir nechta test savollarini taqdim etmoqchimiz. Siz ushbu test savollarini o'zingiz uchun qayd qilib borishingiz mumkin. Marhamat. Qaysi javobda o'zaro shakldosh, amonim bo'lgan zamon va mayl qo'shimchasi berilgan? N, Y, R, D. Qaysi gapda zamon, shaxs son, mayl ma'nolaridan xoli bo'lgan fe'llar qo'llangan? Bola chaqqonlik bilan o'zini suvga otdi. Olim bo'lsang, olam seniki. Sog'ligi yomonlashgani uchun unga javob beraylik. Ilm o'rganmoq, igna bilan quduq qazimoq.
Qaysi gapda orttirma nisbat qo'shimchasining imlosi bilan bog'liq xatoga yo'l qo'yilgan? Yangi ko'chaga asfalt yotqizildi. Jamoamiz musobaqaning final bosqichida yutqizdi. Ochil bobo chorak sotix yerga sholg'om ektirdi. Sohibjon bizni yarim yo'ldan ortga qaytardi. Bugungi mo'ljallangan test savollarimiz mana shulardan iborat edi. Kelgusi ko'rsatuvimizda ko'rishguncha xayr, omon bo'ling.